Nega maskasiz o'tiribsizlar? Alohida o'tiribsiz. Ha? Opam bilan. Sizlar maskasiz nima qilyapsiz? Maskasiz o'tiribsizlar. O'zlaringda o'tiribsizlar. Savol? Bu maska emas, mana hozir bor-ku. Masofa. Hozir. 70% doktorlarda o'zida maska yo'q. Hamshiralarda yo'q. Bu qanday tushunish kerak? Bu doktor. Menga qara. Sen tushunmi? Gapiringlar. Nima uchun? Endi suv xo'jaligi emasi qolmaganda 42 xodim, 30 xodim qolmagan. 42 xodim. Yo'q, nima uchun? Mana sizlar hozir meni chaqirdilaring, koronavirus bo'yicha, masalasi bo'yicha chaqirdilaring, keldim. Zalga kiryapman. Birontasida maska. To'y aytdimi sizga? Mana opamga aytdim. Kirib hammasi maskasiz. Mana hozir sizga ko'rsatdim. Bittalab ko'rsatib chiqaraman. Yana menga biriktasi janjal qilyapti. Yo'q, undan tashqari vrachlar ham mana mana yerda turibdi. Siz mana sestning boshlig'isiz. Siz katta vrachsiz, nima uchun bunaqa ahvol? O'zlaringda bo'lmasa o'zgadan qayerdan qidiramiz? Fuqarolardan talab qilyapsizlar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mana bugun qon topshiradigan kunimiz ekan. Sog'ob uchun qon topshirdik shifoxonadamiz. Doktor apa, qonni ko'rsatib yuboring, qancha topshirdik? Mana qon topshirdik. Kimgadir foydasi degan maqsadda. Sizga doktor apa rahmat. Assalomu alaykum. Nimaga bezmasga o'tiribsiz? Kecha men sizni dog'ixlantirib ketdim. Ha? Poliklinika ham boshlig'i bo'la turib. Maskani jamoat joyida taqib. Jamoat joyida bular kim? Fuqarolar emasmi bu? Bugun sog'liq saqlash vaziriga jo'natamiz sizni, masalasi ko'rib chiqiladi. Tushunmadim, nima deysiz? Ikki marta ko'rsin. Siz nima, sog'liq saqlash vaziriga qarshi chiqyapsizmi? Nima deyapsiz? Nimaga bezmasga o'tiribsiz, ey singlim? Nimaga bezmasga o'tiribsiz? Maska nimaga taqmagansizlar? Assalomu alaykum. Nima bez maska turibsizlar? Nima maskani taqmay o'tiribsiz? Nima bez maska yuribsiz? Mana maska. Taqmagansiz. Bo'lsa taqib oling. Reklama emas-ku bu. Siz yana bez maska yuribsiz. Maskam bor. Bor emas, reklama emas. Taqib olinglar, o'zlaringiz sog'liqlaringizga bu. Assalomu alaykum. Doktor nimaga bez maska o'tiribsiz? Emlanishda emas, sizga maska taqishga majbursiz siz. Assalomu alaykum. Gulchahra opa nima bez maska o'tiribsizlar? Hammalaring bez maska o'tiribsizlar. Nima uchun? Maska o'tiribsiz. Siz oldingizda hamshirasiz. Nimaga bez maska o'tirishga majbursiz? Nimaga unda bez maska o'tiribsiz? Emlashga. Nima farqi bor? Men emlash oldi degani bo'ldi, maska taqmasin deganmi? Nima maska taqmay o'tiribsizlar? Voy, zaxta kasdan qutqarmaysizlar. Maskani taqib olinglar, ye. Nima taqmay o'tiribsizlar? Doktor maska nimaga taqmayapsiz? Nima uchun bez maska yuribsizlar? Avvalo o'zlaring qonunga bo'ysuninglar, keyin fuqarolardan talab qilinglar. Nima bez maska yuribsiz? Nega bez maska o'tiribsizlar? Maskangiz qanday doktor? Nima uchun bez maska o'tiribsizlar? Ya nima farqi bor? Doktor nima uchun bez maska o'tiribsiz? Maskani taqing. Bilasizku, sizlar o'zlaring qonunlaringizni o'zlaring bo'ysuninglar. Doktor maska qani? Nima uchun bez maska yuribsiz? Hormanglar, yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Malatsi, ish ketyaptimi? Bitta sizlarda tartib bor ekanda. Janob profsoyuz, nima uchun siz bez maska o'tiribsiz? Ha, ish vaqtida. Ish vaqti? Ye. Nima uchun bez maska o'tiribsizlar? Mana men sizlarga savol. Nimaga bez maska o'tiribsizlar? Maskasiz nima o'tiribsizlar? Qo'rqmang, men har kuni ogohlantirishyapman, sizlar uyalmaysizlarmi? Nima bez maska o'tiribsizlar?